Roblox degan o'zim, do'stlar, bugun Sigma yo'q bo'ladi. O'zim o'ynayman, do'stlar. Mana bunda 2 oychadan beri turibdi, 15 gani ochdim, do'stlar, mana. Video boshlamasdan mumkin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish yoddan chiqmasin, do'stlar. 1000 ta bo'ldik biz. Do'stlar, 1500 ta bo'lmadik deb video qo'yganim, ikkinchi qismda shu qo'yganim 1500 bo'ldik, do'stlar. Qo'yganim emasda, kecha bo'ldik 1500 ta. Kechda mana klaviaturadan o'tib oxirigacha borib kelish challenge boshlagandik biz, do'stlar. Biz 78-level bo'ldik hozircha, 2,5 dan beri turibdi dedim, do'stlar. Mana o'tish kerak bu yerlardan o'rgandim. Birinchi qismi va ikkinchi qismini ko'rmagan bo'lsangizlar, o'tib ko'rib qo'yinglar, do'stlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yish ham yoddan chiqmasin, videoga like bosib qo'yish. Men bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, sharti kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish kerak va kommentariyga "Kanalga obuna bo'ldim, videoga like bosdim" nikingizni yozib qo'yishingiz kerak. Keyin mayli, hozir bugungi videoda 7mi 8 ta obunachimizni qo'shamiz, do'stlar. Qislandik bu yerda, qani ketdik, do'stlar. Albatta ko'raman, obuna bosdilarmi, yo'qmi? Qani ketdik. Mana bu ketdik, ketdik, do'stlar. Dumaloq kelyapti, bu yerda kutib turish kerak va o'lib ketyapmiz, do'stlar. Nimaga o'lib ketyapmiz, bilmayman. Mana bu yerda 100 x bor, do'stlar, mana. Lekin buni 639 Robuxga sotsa bo'ladi. Adminlar borda bu yerda. Albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysangizlar, tashlab beraman sizlarga 10 ta bo'lganimdan keyin, do'stlar. Qani ketdik. Buning uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishingiz kerak albatta, do'stlar. Bu yerdan izimiz o'tib ketamiz. Qani bu. Qani ketamiz, do'stlar, ketamiz. Yetdik, keldik, do'stlar, mana. Bu yerda o'tamiz endi. Albatta o'tamiz bu yerdan ham, do'stlar. O'tdik mana. Mana ketdik, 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 ketdik. O'tamiz, do'stlar, bu yerdan ham izimiz o'tamiz. Hop. O'lib ketdik, do'stlar. Nimaga o'lib ketdik? Nimaga? Nimaga? Ozgina qolgandi, do'stlar. Mana dumaloqdan ham o'tib ketamiz. Bu yerda bunday qilib o'tsa ham bo'ladi, mana, do'stlar. O'lib ketdik, do'stlar. Nimaga o'lyapmiz? Kanalga obuna bo'lmay qo'yibmizlar. Qani kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, hozir o'taman. Videoga like ham bosinglar. Qani 3gacha sanayman. 3 2 1. Endi o'tib kelaman. 70-leveldan ham o'tib ketaman, do'stlar. Mana. Mana bu yerlardan o'tib ketamiz. Bu yerlardan hozir tsunami ko'raydi-da. Buni bilsangizlar kerak. Bu o'yinni o'zi hamma biladi bu o'yinni. Mana bunday qilib o'tamiz. Mana bu. Mana bu yerdan nima edi bu? Tsunami ko'raydi bu yerdan ham tsunami bo'ladi. Shokoladli. Mana bu yerdan izimizni o'tib ketamiz. Mana bizning levelimiz 79 ta bo'ldi, do'stlar. Qani kanalga obuna bo'lib qo'ydingizlar o'xshaydi, do'stlar, mana. Mana qani qani. Qani kelyapti, kelyapti, kelyapti. Do'stlar, 3 4 qismi chiqishi uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishingiz kerak albatta. Mana keldik, do'stlar, bir kabinisini oldik. Qani yana ham ketamiz shonga, do'stlar. Shu yerga ketdik, yo'l ketdik dumaloqda. Mana bayroq tutib bilmaydi bizni, qarang. Mana. Mana ketdik, do'stlar. Hop, o'tdik bu yerdan. Yo'l ketdik, do'stlar. Qani ketdik, ketdik, ketdik. Bunday qilib o'ynaymiz. Mana. Bitta wins olib yubordim, do'stlar. Bitta wins nimaga kerakda bizga, to'g'rimi, do'stlar? Yo'l ketdik. Mana ketdik, ketdik, ketdik. Balina kabushani bizni qo'laydi. Qani bu yerdan izimiz o'tib ketamiz, do'stlar. Ha, rebors qilish bor edi 100-levelda, do'stlar. Mana qani hali biz 100-level bo'lmaydik, lekin hozir bu nima qilyapti? White deb turibdi, lekin mana bu yo'qolmay turibdi, do'stlar. Ha, internet ishlamay qolibdi, do'stlar. Yo'q. Bolalar, mana boshladik, ishladi internet do'stlar, yo'l ketdik. Shu yerda o'lib ketdik ha do'stlar. Bu yerda tumon keladi, bu yerdan o'tib ketamiz. Easy mizi do'stlar degandim, o'lib ketdik. Qani bu nima? Nima qilib yuribdi u? Yo'l ketdi, qani u? Ha, mana bu yerda degan. Ha. Ha, nima gap? Nima gap? Nima gap do'stlar? Yana ketdik do'stlar. Yana i. Yaxshi, bu yerda o'tamiz. Olmadik. Bu yerdan o'tamiz degandim. O'tamiz albatta do'stlar. Bu yerda izimizi degandim. Ol ketdik degandim. Nimaga olmadik do'stlar? Tegdik-ku, tegdik-ku lekin. Qani bu yerdan izimizni o'tib ketamiz. Bunga tegsam o'laman-da do'stlar bunga. Shunga tegmas kerak mana. Tushib ketsa ham bo'ladi edi. Ya esimdan chiqibdi do'stlar. Qani bu yerdan o'tib ketamiz hozir. Qani dumaloq o'tib bo'ldi. Dumaloq keldi va biz o'tib ketdik mana. Bu yerdan izimizni o'tib ketamiz, bu yerdan ham. Mana bu yerdan ham izimizni o'tamiz do'stlar. Mana orqamizdan tsunami ko'raydi. Tsunami mana unda keldi. Izimizni degandim o'tib ketdik. Tegsa bo'ladi edi bu do'stlar. Esimdan chiqibdi. Qani ketdik. Ketdik do'stlar, ketdik. O'tdik albatta do'stlar. O'tamiz biz. Do'stlar, kommentariyaga shoh legenda degan, shoh legenda degan do'stlar, legendaman men. Yana ketdik. Yana 7 ga keldik do'stlar. Bu yerdan o'tib ketamiz mana sakrab. Bu yerdan hali erta edi. 45-level do'stlar. Biz 80-level bo'lib keldik do'stlar. Bo'l. Mana o'tib ketamiz bu yerdan sakrab. 20 ka wins olgandan keyin videoni shu yerda to'xtatamiz do'stlar. Albatta, nimaga desangizlar cho'zilib ketadi. 20 ka wins degan internet yo'q bolalar, mana ishladi, qani ketdik. Dumaloqdan o'tib ketamiz, easy qani. O'lib ketdikmi? Nimaga o'ldik biz? Qatib qoldi-da do'stlar. Dumaloq kelyapti edi. O'tdik do'stlar bu yerda. Bonga sakrayman degandim. O'lib ketdi do'stlar. Mana biz 15 ga wins ochib ko'pmiz. Qaranglar, mana maqtanamiz do'stlar degandim. 2 amkadan beri tutdi do'stlar. Easy 80-level bo'lamiz hozir. Bu nima qilib tutdi? Ha, internet ishlamay turibdi do'stlar hozir. Yo bolalar, mana durust olamiz endi do'stlar. Internet Robux'ga keyboardga kirmay qoldi. Bilmayman nimaga hozir biz durust olamiz do'stlar. Qaranglar, mana Ruslan 2011 067 deganni duruzaga olamiz mana. Accept. Endi Nilushga 587 deganni olamiz do'stlar. Keyin ham ina birinchi Prime VIP deganni olamiz do'stlar duruzaga. Keyin ZX pastlikcha Zeus deganni olamiz. Chidonada o'zaldik biz do'stlar hozir. Qani. 1, 2, 3 tona duruza olibmiz hali. Ancha bor ekan. Bu bilan 4, bu bilan 5, bu bilan 6, bu bilan 7. 7 ta duruza olamiz bugun do'stlar. Nimaga desangizlar, biz 1,5 mingta bo'ldik. Mana hammani duruzaga qo'shdik do'stlar. Mana ishonasizlar, mana bu, keyin mana bu, keyin mana bu. Do'stlar, unga qarang, Samuray MC Shadow Sigma Diyar nima bilmayman ko'p. Duruzaga olganman bularni do'stlar. Men sizlar bilan Shohulug' bo'ldik. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan Shohulug' bo'ldik. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.